Internetda o'tirib qimmatli vaqtingizni bekorga o'tkazmang. Qo'lingizda katta telefon, qandaydir kino, rasmlarni ko'rasiz, ammo siz hech bir foyda ko'rmaysiz. Shu telefon bilan halol mehnat qilib pul ishlashni boshlang. Keling, o'rgatamiz. Qimmatli vaqtingizni bekorga o'tkazmang. Bizga ustozlar o'rgatishdi, biz ham sizlarga, ya'ni shogirdlarimizga o'rgatamiz. Albatta, bir kun katta rahmat aytasiz. Zamonaviy onlayn halol mehnat. Qiziqmi? Asosiy profilimda telefon raqamim, Telegram личка m bor. Menga murojaat qiling. Kommentariyada ham telefon raqamimni qoldiryapman. Men bilan bog'laning.